Masilka, unkel masta. Masilka. Turli xil pishloqlar betakror lazzatli ayjasi. Hoffman, hamma bob qulaylik. 25-chi mavsum ham boshlandi. Bu mavsum loyihamizning 1 yilligiga bag'ishlangani bois sizga yangiliklarimiz ko'p. Qoldilar? Qoldilar. Yevalamizmi? Bo'ldi, Ma'murxon chaqiramiz endi. Mavsum boshlovchilari siz u bizga yaxshi tanish bo'lgan general qaynonalar va ularning leytenantlari. Oshxonada 10 balga arziydigan bu juftliklar navbatdagi shartni qanday bajarishadi? Yaxshi, general qaynona bo'lganlar uchun ularga ovoz beraman. Ha, aytgancha ishtirokchilarimiz esa super generalni bizga aniqlab berishadi. Mana shijoati jo'shib turgan 25-chi mavsum ishtirokchilari. Ularni qarshi oling. Gulbahor opa Ismoilova mahallaning eng oldi qaynonalaridan. Loyihada kelinlarning xohishlariga ko'ra qatnashsalar-da, g'alaba qozonishni xohlayman deydilar. Turg'unboyeva Ma'muraxon Gulbahor opaning yakkayu yagona kelinlari desak, erkatoy kelinlari ham ekanlar. Toji opa To'xtayeva uch kelinning haqiqiy general qaynonasi. Tarbiyachi bo'lganliklaridanmi, kelinlariga juda talabchan. Kelinlari Zulfiya To'xtayeva oyijonning ko'ngliga yo'l topish oson ish emas. Albatta, ularni general qilishim kerak deydilar. Surayyo opa Abbosova Ziloxonni kelin qilganlariga endigina 3 oy bo'ldi. Tajribali qaynonalardan qaynonalik sirlarini o'rganmoqchilar. Ziloxon esa raqiblari kabi katta maqsadlar bilan g'alaba uchun astoydil kurashmoqchilar. Navbatda ishtirokchimiz Muborak opa Abdullayevaning ko'zlaridagi shijoatga bir qarang. General bo'lishga tayyorlar. Kelinlari Malikaxonga omad tilaymiz. Bo'sh kelmang Malikaxon. Vasiljonova Sanobar opa loyihada bir oylik kelinlari Maftunaxon bilan ishtirok etmoqdalar. Lekin maqsad aniq. G'alaba. Demak, birinchi kun Gulbahor opa va Ma'muraxon, seshanbada Nortoji opa va Zulfiyaxon, uchinchi kun Surayyo opa va ularning kelinlari mezbonlikka tayyorlar. Payshanbada Muborak opa va Malikaxon va beshinchi kun birinchi bosqichni Sanobar opa va Maftunaxon yakunlab berishadi. Surayyo opa Abbosova shifokorlik kasblarini juda yaxshi ko'radilar. Kunimning eng ko'p qismi ishxonamda o'tadi deydilar. Men Abbosova Surayyo Respublika perinatal markazida 2002-yildan beri ishlayman. Bu loyihaga qatnashishga kelinim, kichkina kelinim Zilolani taklifi bilan chiqamiz. Xudo xolasa, g'oliblikni qo'lga kiritamiz degan umiddaman. Uchqunova Zilolaxon ham xuddi shu sohada ishlaydi. Men Uchqunova Zilola, yoshim 22 yoshda. Kasbim hamshiralik. Bu loyihaga qatnashishdan maqsad g'olib bo'lish. Assalomu alaykum. Zilolaxon kelinim mana tushganlariga 3 oy bo'ldi. Birga bozor qilgani keldik. Xudo xolasa, uddasidan chiqamiz. Assalomu alaykum. Ana Jaydar noningiz qanchadan? 2000'den iki de bir var ya şundan. Non ile var mı? Mama toaster ge. Anu miskot değil ya. Mama ne? İşte bir akşam. Maşı. Katlet ya. Hiç onu ge. Alma kere gidi bize ge. Bir kilo. Limon izdanam. Pomidor, bodring, kartoshka piyoz hammasi o'zingizdan ekan-ku, kelishtirib berasizlarmi? Qanchadan pomidoringiz qattiqroq? 7 qilib berasiz? Yo'q, juda kattasi kerak. Mana qarab. 4 dona bizaga. Bizagacha qarang, spiskani nechta kerak? 5 dona. 5 dona kartoshka kerak ekan. 3 piyoz. Qizil sabzi 2 dona. Mayonez bormi?
bitta olib bering. Nechi pul bu? 1.5 ming. Mashi bo'ladi. Bo'ldi. Bo'ldi. Keyin bir dona kashinch. Сахарная пудра, корица, барма, дрожжи, разрыхлитель. Кигин, ну так, чиро, опочки, да, ну, котлетки, панировочные сухарики. Бугунги мы свежие, мы. Зеги ярым кило котлетки. Шакер или ханчадан? 300 грамм бери, машинец, да? Вечно так изглядит, да? Бугунги мы, кима ларис? Свежий. Зиги 200 грамм. Кизели грамм легизда. Веч миндам мы? Уште. Или ми? Кило, зиги кило керемас? Зиги 100 грамм. Кис бери. Вот этот сыр хорошо плавится, да? Нам 200 грамм, пожалуйста, 200. Свежие, да, у вас каймак и сметана? И сметана, и каймак по 200. Золохом, мене, пулем заем, етып, ортпам. Палды етмейді бой людям. Енді уйымызаге мархамат. Бұланы енді пішірамыз ахамасыны құда қолесі. Tayyormiz, ajon boshlaymiz. Xudo xolasa boshladik. Assalomu alaykum, hurmatli, sevimli kanalni muxlislari. Bugun mana biz hozir Zilolaxon bilan bozorligimizni aniqib keldik. Endi narsalarni pishirishni boshlasak ham bo'ladi. Bugungi endi menyularimiz bo'yicha Zilolaxon hammasini mana tayyorlab oldik. Endi sekin-sekin bir chetdan boshlayveramiz. Siz birinchi mana kartoshkani qilasiz. Men tovuqni solib sop qo'yaman, suyuq ovqatimizanikini. Lola, buni bilasiz, bu kartoshka ikkinchi ovqatimizni garniriga, yoniga qilishga. Keling, boshlay qoling. Men suyuq ovqat piyozini to'g'rab turaman. Sabzimizni suyuq ovqatga mayda qilib, mayda qilib to'rab olamiz. To'r burchak shaklida qilib. Kartoshkamizni 180 gradusga pishgunicha qo'yib olamiz. Ham suyuq ovqatimiz uchun men piyoz bilan sabzini ozgina tovada toblab olaman. Xachapurini xamirini tayyorlab olaman. Unga menga margarin, suv, un kerak bo'ladi. Endi tayyorlab olgan margarin bilan suvimiz ustiga un solamiz ozgina, ozgina. Xachapurini xamirini ozgina tindirishga qo'yamiz. Olmali shtruzel uchun xamir tayyorlab olaman. Unga margarin, un, shakar kerak bo'ladi. Smetana kerak bo'ladi. Men endi hozir ikkinchi taom uchun, issiq yegulik uchun kotletimizni qiymasini tayyorlab turaman ungacha. Bu kotlet uchun 1/2 kilo tovuq filesi, keyin ozgina mol go'shtini qiymasi, yivitilgan toster noni, piyoz kerak bo'ladi. Olmali shtruzel xamirini qilib oldim. Endi buni ham tindirib qo'yamiz. Xachapurini xamirini yoyib turaman. Men orada kotlet tayyorlab turaman. Tayyorlab olgan margarinimizni to'rga bo'lib, xachapurini xamiriga suramiz. Yo
yog' surilgan xachapurini xamirini muzlatgichga bir past qo'yib turaman. Orada zilola siri turkidan chiqarib qo'yamiz. Olma yetishtirsangiz xamirini zilola qilib chiqamiz. Zilolalarni qilib oldim. Endi olmalarni to'raymiz. Endi desertimizni nachinkasini tayyorlay olamiz. Bizga olma, limon, shakar kerak bo'ladi. Sirovqat to'g'ri tayyor bo'pti. Hozir olib bir pas sovutishga qo'yib qo'yaman-da, sho'rvasiga ozgina mayda o'simligidan sop qo'yamiz, qaynab turadi. Bu qaynayotgan bulyonga boyiga qovurgan sabzi bilan piyozni ham solaramiz. To'g'ravandi. Endi 100 gram shakar solamiz. Desert xamirini muzlatgichdan oldim. Endi ularni yoyib chiqamiz. Zilola, olmaga nimadir solish kerak-da, mamitni. Dolchini, dolchinni solib, ozgina aralashtirib qo'yamiz. Qatimizga boyiga to'g'ragan tovuq go'shtini solaramiz. Zilola olmali shtrudelli tugunlaricha men tovaga yog' solib, kotletga tayyorlab turaman qizdirib. Olmali shtrudelli mana tugishi boshladi. Kotletimizni bo'lakchalarga bo'lib, nonni urvog'iga bo'lib olamiz. Tayyor bo'ldimiz, Lolaxon. Qo'yamiz. Bo'ldi, tayyor. Siz duxovkani pechiga solganingizcha, men bu kotletlarni qovurib olaman. Olmaysizmi, yarim soatga pechga qo'yamiz. Kotletlarimizni tuxum chaqib olamiz, bitta idishga, shunga bulab qovurishni boshlaymiz. Chapurini xamirini yoyib olamiz. Listga solib oldim. Ustiga tuxum surib, 20 daqiqaga pechga qo'yamiz. Zilolaxon bilan hamma ovqatlarni ulgurib tayyorlab bo'ldik. Endi xudo xolasi mehmonlarni chiroyli kutib olamiz. Bo'ldi. Rahmat.
Assalomu alaykum, sevimlilar, ichra sevimli telekanalni tomosha qilayotgan sevimlilar. Ha-ha-ha, adashmadingiz. Siz sevimli dasturlaringizdan biri bo'lgan mening qaynonam general dasturini tomosha qilyapsiz. Ha, siz kabi men ham qiziqyapman. Bugun qaysi mavsumning general qaynonasi aynan suhbat o'tkazar ekan deb. Ko'p ham intizor qilmasdan men to'g'risini aytaman. Men ham bilmayman. Keling, bu sirligicha qolsin. Hech bo'lmasa mavzuni aytmaysizmi deysizmi? Yo'q. Men ularga bugun erkin mavzu tanlashni maslahat berganman. Xo'sh, zimdan kuzataylik-chi. Ular ushbu mas'uliyatli vazifani qanday uddalashar ekan? Qani kuzatamiz. Rastigayizga ham shu xamir qilinadi baribir. Go'sht saytidagi nonga ham shu xamir bir xil bo'ldi. Vaqtda unumli foydalanishimiz kerak. Assalomu alaykum, hurmatli tomoshabinlar. Assalomu alaykum, hurmatli qaynonajonlar. Assalomu alaykum, hurmatli opajonlar. Xush kelibsizlar. Mana bugun Sirayopam va Zilolaxonlarning xonadonlariga tashrif buyurgan ekamiz. Bugungi mavzuyimizni ayollik ziynati deb ataymiz. Oyjon, Zilolaxon choy olib kelibdilar, chaqiramizmi? Albatta. Zilolaxon, keling. Assalomu alaykum, xush kelibsizlar. Zilolaxonni choy quyayotganlarini ko'rib, o'zimizni ko'rsatuvda ishtirok etganimiz esimizga tushib ketdi. Demak, bugungi mavzuimiz ayollik ziynati. Ayollik ziynati har kimga kerak? Ham qaynonaga, ham kelinga, to'g'rimi? Ayollik ziynati deganda nimani tushunishimiz mumkin? Mana qaynonamiz oldiga borganimizda qaynota, qaynsingil, qaynopalar, turmush o'rtog'i, ayollar qanday kiyingan yoki o'ziga qaragan bo'lish kerak. Man fikrimcha, har bir xonadonda ovqat uchun alohida kiyim, oilaviy o'tirishlarda alohida kiyim bo'lsa, maqsadga muvofiq bo'ladi. Nimaga desanglar, kelinlarimiz ovqat qovurganda, pishirganda baribir yog' kiyimimizga o'tiradi yoki sochimizga o'tiradi. Hozir aksariyat kelinlarimizda ro'mol emas, do'ppi yoki bo'lmasa abadok shaklidagi taqinchoqlar taqamiz. Shularni taqib ovqat qilganimizda baribir zarli, yaltiroq kiyimlarimizga hid o'tiradi. Hali kelin bo'lganimga ko'p bo'lmagan bo'lsa ham, oyjon birinchi kelganda oshxonaga kirishimdan oldin shu taklifni berganlar. Hozirgacha shu ishni qilaman. Oshxonaga alohida kiyim, oshxonadan chiqqandan keyin boshqa kiyim kiyib yurishga harakat qilaman. Bu juda ham odam o'zi uchun ham yoqimli desa bo'ladi. Oyjon, ayollik ziynati deb aytganlarida men xayolimga kelgan narsa avvalambor o'sha kelinlarning kiyimi keldi. Ya'ni o'zbekona kiyinish kerak, yopiq, sipo, tor bo'lmagan kiyimni kiyish kerak degan narsa xayolimga keldi. Menimcha hammada shunaqa deb o'ylagan bo'lsangiz kerak. Hozir ham keng bo'lgan, yopiq bo'lgan kiyimlar urfga chiqyapti. Birinchi ovqatlari yaxshi, aslida sariyog'i ko'p ekanligi bilinadi. Juda ham yaxshi chiqqan, yumshoqqina, sariyoqli, tuzlari ham joyida, ta'mi yaxshi. Birinchi issiq yegulikni yemagan ekanman, yaxshi chiqibdi. Issiq yeguliklari xachapuri ekan, juda yumshoq, mayin chiqibdi. Juda yaxshi chiqdi, menga yoqdi. Zo'r chiqibdi, kamchilik ko'rmadim, a'lo darajada menga yoqdi. Xachapuri tayyorlashni bilaman, endi zilapamga o'xshab tayyorlashga harakat qilaman mana. Issiq yeguligimizni xamiri ko'p vaqt turish kerak edi. Shundan sal qo'rqqan edi, lekin hamma maqtab edi. Mehmonlar bozordan sotib oldinglarmi deyishdi, lekin xamirlarni hammasini o'zimiz qildik. Nodira, Labi. Iroda qizimga bir savolim bor edi. Iroda qizim, Labi. Oyjoningiz yetdilar. Kelinlik bo'lganingizda kiyimlaringizni almashtirishi. Menga ham bu narsa yoqadi. Gapirgan gaplari, mana ham uchta kelinim bor. Oshxonaga kirishganda men ularga o'qitirganman. Boshlariga ro'mol o'rab olib, ovqat qilganda haligi soch tushmasligi uchun deganman. Men ro'mol o'ragan qizlarimni yaxshi ko'raman, chunki
ovqat pishirganda ham haligi ishtahasi ochiladi de odamni. Agar chiqib qolsa, ishtaha bo'g'iladi. Odam yegisi kelmaydi. O'ragan. To'xtang. Agar diqqat bilan eshitgan bo'lsangiz, men ro'mol haqida ham gapirdim. Siz abadok dedingiz? Yo'q. Nodir abadok taqsa ham bo'ladi dedingiz. Aksariyat hozir abadok bilan do'ppi kiyishadi dedi. Do'ppi bo'lmaydi, mantadan osilib yotadi. Ro'molda bunaqa bo'ladi. Ro'mol o'rasin degan maqsadda aytdim bu gapni. Ha. Yo'q, mening maqsadim ro'mol o'rasa, chunki boshqa abadok boshqa. Noto'g'ri tushunibsiz, men abadok taqsin demadim. Aksariyat hozirgi kelinlar ro'mol o'rasin dedi. Siz nima qada dedingiz demayapman? Men o'zimni fikrimni bildiryapman-da. Oyijon, menga bu haqida aytganlar. Kelin bo'lishimdan oldin ham men uyda har doim oshxonaga ro'mol bilan kirardim, chunki dadajonim bor edilar, aytardilarki, ro'mol bilan ovqat qilsang, ovqating shirin chiqadi deb aytardilar. Shu narsa uchun ham ro'mol taqib qilardim. Bu odatim hali ham bor, lekin oyijon ham aytganlar. O'ragan ayollarda payzli bo'ladi ham. Payzli bo'ladi. Chiroyli bo'ladi. Ayolli ifati ham bo'ladi, to'g'rimi? Boshqacha kelinli ziynati ham bo'ladi. Albatta. Mana Sanobar opam yaqin kunda kelinli bo'ptilar. Hali 1 oy ham bo'lmagan. Men ham kelin tushirganimda boshida oldimga o'tqizib, qaynanalar o'rgatishgan menga, o'zim qaynanam o'rgatgan gaplarni men ham o'rgatdim kelinimga. O'tiring, uy sharoitingizni tushuntirasiz, oshxonangizni, shu qatori kelinli libosida yurgan paytingizda oshxonaga u kiyim bilan kirmang. Ustingizga alohida oshxona uchun xalatingiz bo'lsin deganman. Ichida kelin kiyimi bo'lsa ham, ustida xalat. Shu holatda ovqat qilib turgan vaqtlarida endi qarasam, xalatda ovqat qilyaptilar. Ha, dedim, gapimni ilibdilar quloqlariga dedim. Keyin birpasdan keyin qarasam, ko'chadan qo'shni chaqirib qoldi-da, shunda xalatni yechib oshxonani o'ziga ilib, hali qo'shniga chiqib javob muomala qilib keldilar, kelinli libosda. U qo'shni bilmadi kelinimni oshxonada ish qilayotganini. O'sha oshxonani hidi o'tirgan xalat oshxonani o'zida qoldi. Juda ham xursand bo'ldim. Mening gapim quloqlarga kirganidan so'yindim. Hozirgi zamon psixologlari ayollarga oila mustahkam bo'lishi uchun erni ishdan kelishini bir bayramdek kutib olishni maslahat beradi. Shuning uchun men ham erni ishdan kelishiga yasanib pardoz qilib oldim. Erimni kelishini bayram qilmoqchiman degan. Yashavore. Xo'p, o'ylab topsan-da. Qishloqli sho'rvalarini ham ichmagan ekanman. Ichida tovuqlari, sabzilari o'zgacha bo'lib turibdi, lekin azgincha menga yog'lilik qildi. Sho'rvaligini birinchi marta ichib ko'rishimiz. Hammasi qanaqa tayyorlanishi kerak bo'lsa, xuddi shunaqa chiqqan. Pishloqli sho'rva ichmaganman. Rosa yaxshi, mazali, yoqdi. Boshida yeyotganimda uncha ta'miga tushunmadim. Keyin so'rsam, unga miyata solgan ekanlar. Shunga ta'mi sal boshqacharoq ekan, lekin hammasi bir-biriga juda mos kelgan. Shu ovqatlar menga ko'proq yoqdi. Menga mazasi yoqdi. Yaxshi. Sho'rva ham juda ham yaxshi, mayin bo'pti, zo'r. Juda menga yoqdi. Ham hazm bor ovqat ekan, yengil ovqat ekan. Maftunaxon, sizga ham yoqdimi, bolam? Mazali ekan. Retseptini so'rab olsangiz, uyda kechqurun qolib ketgan paytlarimizda yengil hazm bo'lish uchun tayyorlanadigan ovqat ekan, o'rganib oling. O'rganib olaman, shu ikkinchi ovqatdan sal o'zimni ko'nglim to'lmadi. Taom juda ham shirin bo'pti, Suroya opa. Qo'l ko'zingizga dard ko'rmasin. Taomni yeb bo'lganimdan keyin esimga tushib ketdi. Sizlar mazza qilib kuz oyida mana yopiq oshxonada ovqat qilasizlar, lekin bizani mavsumda kun juda issiq edi. Yozi chillasi edi. Taomnomamga tog' olchali sho'rva tushgan edi. Mavsumga mos. Mavsumga mos, lekin men uni gazda pishirgim kelmadi. Bilasiz-ku, qo'y go'shtlarni o'choqda olov yoqib, o'choqnikida kelib turgan sho'rvaga nima yetsin? Albatta qiyin bo'lgan, lekin mazali bo'lgan. Juda mazali bo'lgan. Qiyin bo'lgani ham nimada? Kun issiq edi-da. Lekin afsuslanmayman.
o'choqning ovqatini ta'mi boshqacha. Xudo xolasa, bizanikiga mehmonga borsanglar, o'choqda qilib beraman. O'choqda nafaqat sho'rva, balki osh, hamma ovqat juda shirin chiqadi. Oldin bizani dodalarimiz, buvilarimiz ham gaz bo'lmagan vaqtda o'choqda ovqat qilishgan. Hozirgi kungacha ham chekka qishloqlarda, hattoki Toshkentda ham ovqat shirin chiqishi uchun o'choqda ovqat qilamiz. Hozir har bitta hovlidagi joylarning hammasida menimcha qozon o'choq bo'lsa kerak. Qanaqadir mahalda o'shani qo'msiydi odam. O'choqning ovqatini baribir ichkisi keladi. Sana bir apa, mana kelin oldingiz. Keliningiz o'choqda ovqat qilish bilarmikanlar? Yerdagi o'rgatasizmi? Aqtinoha bilasizmi? O'rganamiz. Qiyamiz. Hech o'choqga olov yoqqanmisiz? Qiyamiz. O'tin yoqqansiz? Kamdan kam bo'lsa ham, lekin qiyamiz. Demak, ertaga oyijon bilan siz o'zingiz sinirkansiz. Xudo xolasa, kelishingizga o'choqda oyijonning boshchiliklarida chiroyli ovqat qilib kutamiz. Nodiraxon, o'choqda ovqat qilganingiz uchun general qaynana bo'lgan ekansiz, deb hammaga yoqqan ekan qilgan ovqat. Bilib qoldingiz. Bilib qoldimmi? Bilaman deb. Bilib qoldingiz. Malades. Nodira opa, mavzuyimizni bir pas shetda to'xtatib tursa, Ziloloxon qarab turibdilar. Ikkinchi taomimizga gal bersak. Ziloloxon chaqqon kelin ekanlar. Ketma-ket ovqatlarni pishirib olib kelibdilar. Tamam ya mojonim o'zlar tayyorladilar. Yoqimli ishtaha. Qaymoqda qovurilgan kaklet, o'zimiz qiladigan kakletdan ozgina farqi bor ekan. U ham yumshoqqina mazalari joyida. Ovqatlar rosa shirin chiqibdi. Hamma ovqatlarni mazza qilib yuvoldik. Kamchilik sezmadim. Hammasi a'lo. Rosa yaxshi chiqibdi. Kaklet yaxshi bo'ladi. O'zlari yeydigan har doimgi kaklet. Mazali chiqqan. Og'ir emas, unaqa yog'li emas. Juda ham me'yorda pishgan. Ojon tayyorlagan taomlar hammasi yoqdi menga. Mana kelinlik zinati, ayollik iffati bizaga avloddan avlodga o'tib keladi. Ya'ni bu jonlarimizdan, onajonlarimizdan biz o'zimizga farzandlarimizga buni aytib kelamiz. Hamisha aytmoqchimanki, mana bizada retro filmlarda ham kelinlik iffati, kelinlik zinatlari aks etgan filmlar ham juda ham ko'p. Bunga yorqin misol bo'la oladigan film bu Kelinlar qo'zg'aloni. Ichimizda mana Muborepam shu filmga juda ham mos kelar ekansiz, Muborepa. 7ta kelin ekansizlar. Kelinlar qo'zg'aloni bo'lib turadimi uyda? Yoki bo'lmasa ovsinli kelinglar bunaqa kiyinamiz. Erimiz kelguncha bunaqa qilib turishimiz kerak degan gaplar bo'lganmi yoshligingizda? Mana biz oilada 7ta kelin biz. Hammamiz bir xil kiyinib olardik. Bir xil kiyinib, hamma havas ketardi qo'shnilarimiz. Voy, kelinlarimiz hammasi bir xil kiyinib olishibdi. Kim o'choqlarda ovqat qilardik biz ham. Oyijonim faqat bizani bir xil kiyintirib olib yurardilar. To'y bazmlarida hammamiz birga yursak, hamma havas ketardi. Nechinchi kelinsiz? Men 4-chi kelinman. 7-chi kelin qo'zg'alon ko'tarmaganmi? Yo'q, yo'q, bizda hammamiz birgalikda qilamiz. Men ovqat qilib tursam, bular yordamlashib, hammamiz birgalikda qilamiz. Bitta qozonda ovqat qilardik. Hammamiz bitta hovlida yashaganmiz. Xuddi kelinlar qo'zg'alonidek. Aytishadiku, har bir asar, har bir film bu hayotdan olingan. Voy, men sizlarga malay emasman. Meni ba'zi birlaringdan yoshim sal kattaroq bo'lsa kerak. Eng qarisiman deng, o'rgilik. Voy, ovozingni o'chirsan, shpion. Meni o'zim o'chirarkan. Men nega meni hamalar qildi? O'chir. Bir narsa bor, hamma sizlarga. Men o'chirmayman. O'chir, o'chir, o'chir. Balta. Muborak, 7ta kelin bo'lganmiz duosi. A bitta sotdi chiqmaganmi kelinda? Sotdimiz ham bor. Bormi? Ma'lumot etmay qo'ya qoling. Hammamiz uyimizda bor. Kelinga qarash, qaynotaga qarash, qaynonaga qarash. Haligacha o'choqda bizadagi kelinlar ham, qaynonalar ham qilishadi oshoqatni. Tandirlarda nonlar, somsalar yopishadi. Biron-bir marakami, uyda to'ylar, bu narsalar bo'lsa, men o'zim ham qilganman necha yil. Samovarlarni ham yoqqanman. Tandir yoqmaganman, to'g'ri olovni yoqib berardim, qaynonam rahmatli uyog'ini qilardilar. Hozirgi kelinlarga juda ko'p sharoitlar mavjud, hamma narsa bor, Xudoga shukr. Men o'zimdan kelib chiqib aytaman, shu paytgacha erimni ishga o'sha vaqtida ozgincha vaqtli turib o'zimga pardoz berib, shunga erim o'rgangan pardoz berib ishga jo'nataman. Shu narsa mana kelinimda ham bor. Kelganda ham xuddi shu chehra bilan, chiroyli chehra bilan kutib olamiz. Kiyimlariga ham
qaraydilar. O'zlariga qarab ishdan bollarini ham jo'natadi. Oldimizga olib chiqadilar, bollarga ham qaraymiz, hamma narsaga ulgurandilar. To'g'rimi, Amroha? O'zingizmi aytding? To'g'ri edi, Soyjon, sizga oyimga o'xshashga harakat qilaman. Hurmatli ayollar, mana shirinligimiz ham tayyor bo'pti. Zilolaxon, olib keling shirinligingizni. Zilolapa, karitsa solganmisiz? Juda ham zo'r chiqibdi. Xuddi shunday kelib turibdi. Qolma bilan karitsa zo'r yo'g'onlashadi. Olinglar. Olmali shtrudellari ham juda mazasi yaxshi. Ichida yeganingizda olmalari, limon ham solgan ekanlar. Keyin dolchindan bor ekan ozgina o'zgacha ta'm berib turibdi. Juda ham yaxshi shirin. Yeb ko'rganman, tayyorlab ko'rmaganman. Tayyorlab ko'raman, faqatgina yog'ini sal kamroq solib qilishga harakat qilaman. Yo'q, hammaga ham yoqmaydi, shuning uchun. Yeyishli, mazasi juda ham yaxshi. Olmali shtrudellari juda ham shirin chiqqan, yumshoqqina. Uni yeyishga umuman qiynalmadim. Ichidagi olmasi ham yumshoqqina pishgan, teglari ham kuymagan. Yaxshi pishgan, yoqdi menga. Pishiriqlari juda mayin chiqqan, menga yoqdi. Yaxshi. Eng yoqqani desert. Juda ham ajoyib chiqdi. Men hali tayyorlab ko'rmadim, lekin albatta retseptini olib tayyorlab ko'raman. Og'izda eriydigan, mayin, ichidagi mevalar solingani ham biram joyida bo'lgan, hammasi yoqimli, u ham bir yengil shirinlik. Pishiriqlardan qo'ynim to'ldi. Malikaxon, ayollik ziynati nimada deb o'ylaysiz? Ayol kishini o'zini xulq-atvori, odobida ko'proq ko'rinadi deb o'ylayman. Qatga borsa ham, uyidami, ko'chadami, baribir ayol kishi o'zini yurish-turishi, o'zini tutishi bilan boshqalarda o'z taassurotini qoldiradi. Menimcha eng asosiysi shu bo'lsa kerak deb o'ylayman. To'g'ri. Zulfiyaxon, siz ham o'zingizning fikrlaringizni bildirsangiz, keyin ko'rsatuvimizga xulosa qilamiz. Kiyimga ham e'tibor berish kerak, juda katta. Masalan, yirtilib qolgan bo'lishi mumkin yoki yog' Menga xalat kiymaydiganlar ham bor baribir. Xalat kiymaydiganlar bab yog' sachraydi, dog' bo'ladi, dog'duq kiyimda yurish ham kerak emas. Nima uchun fartuk taqish kerak? Fartuk taqish kerak, shularga juda katta e'tibor berish kerak. Keyin menimcha ham xo'jayin ishdan kelgandan keyin ochiq chehra bilan kulib, uydagi muammolarni aytmasdan kutib olish kerak. To'ppa to'g'ri. Shirin ovqatni tayyorlab berib, keyin yetish kerak muammolar. To'g'ri. Ertangi mehmondorchilik kimnikida bo'ladi? Bizniki. Sizlarnikidami? Oyijon, oldin hech pul qolganini so'rasam maylimi Zilolapamdan? Zilolapa qancha orttirdingiz bozorda? Biz berilgan 200 ming puldan 13 ming pul orttirdik. Yaxshi, yaxshi. Muborakpa, mana bu pul ertangi kunga bozorga sizlarga rahmat. Omadingizni bersin, estafetani sizlarga topshirishdi. Rahmat. Ertak tan xudo xolasa hammalaringni. Ulgurmaymiz deb o'ylagandim. Yo'q, xudoga shukr hammasi yaxshi chiqdi deb o'ylayman. Hammasini qilib berishga harakat qildik. Uddasidan chiqdi deb o'ylayman. Bugunga qaynona kelin Surayyoxon bilan Zilolaxon bizni yaxshi kutib olishdi. Kelishgan holda ajon bilan 9 bal qo'yadigan bo'ldik. Men qizim bilan kelishgan holda 9 bal qo'yaman Surayyoxonga kelinlar bilan. Zulfiya, ikkalamiz kelishilgan holda necha qo'yamiz? 9 bal qo'yamiz. 9 bal qo'yamiz. Ovqatlari hammasi shirin, mazali. Surayyoxon bilan Zilolani mehmon kutishiga ham, odob-axloqiga, pishirgan xilma-xil taomlariga 10 bal beraman. Shuncha harakat qilib, uyaldirmay, ish qilib chaqqon bo'lib qilib berdilar. 10 bal bergan bo'lardim Zilolaga. Demak, bugungi mavzuyimizga xulosa qiladigan bo'lsak, ayollarimiz o'zi hamisha go'zal. Ayollarni xunigi bo'lmaydi. Ularni latofati, ularni iffati, ularni yanada go'zallashtirib turadi. Hammangizga omad tilayman. General bo'lishingizni juda ham istaymiz. Xudo xolasa, keyingi bosqichda yana ko'rishamiz. Go'zallik, latofat, iffat hech kimni tark etmasin. O'ylaymanki, O'zbekistondagi ayollardan go'zali bo'lmaydi. Hamisha shunaqa chiroyli go'zal bo'lib yurishlik nasib qilsin hammamizga. Turli xil pishloqlar betakror lazzatli ayjasi
Masilka, unutilmazdan. Masilka. Hoffman, hamma bob qulaylik. Voy, menga chiqqan sovqatni yengib demoqmi? Hamma mehmonlarni yaxshi kutib olishdi. Mikrofoningiz bor, sekin gapirsiz. Ha, bog'chipaman-da, ta'siri bor. Eslariga tushib ketdi qaynanangiz.